Yana keçiriş, bilaman keçiriş haqida juda ko'p texnikalar bajargansiz, praktikalar, kurslarda o'qigansiz, meditatsiyalar bajargansiz. Lekin bilasizmi, men ongli keçirişini tavsiya qilaman sizga. Ya'ni aynan biling, nima sababdan sizga kechira olmayotgan vaziyatingiz berildi. Balki siz kechira olmayotgan insoningiz sizni ichingizdagini aytib bergandir, sizni rivojlantirgandir, sizni o'sishingiz uchun yo'l bergandir. Masalan, ota-onani kechirish bo'yicha aytaman. Nimadandir qo'rqib turganimizda ota-onamiz ruxsat bermaydi shu ishni bajarishimizga. Bu yoqda 40 yillab xafa bo'lib yurishingiz shart emas. Ota-onam ruxsat bermadi, ruxsat berganda unaqa qilardim, bunaqa qilardim. Shunchaki ota-onangizdan o'zingizga qarang. Ya'ni ota-onam ruxsat bermadi, demak ichimda nima bor? Tashqarida ruxsat yo'qligi uchun. İçimde hal özüm tayyor emasman, özümni qo'rquvlarim bor yoki özüm ota-onam ruxsat bermaydi deb o'ylagandim. Shu sababdan shunaqa bo'ldi. Mana ko'ryapsizmi, oson 40 yil meditatsiya bajarishmas, endi anglashingiz kerak. Yana qanaqa kechirilmagan holatlaringiz bor? Masalan, turmush o'rtoqlar yoki yaqinlarimiz bilan. Ular nega menga shunaqa qilishdi? O'zingizdan savol bering. Praktikani mazmuni, men nima qildimki? Ular menga shunaqa qilishyapti. Ya'ni men o'z yaxshiman-ku degan ma'noda emas. Aynan men shuni qanday qilib yaratdim shu vaziyatni deganingizda o'zingizga yechim keladi. Ha, sen u haqida shunaqa o'ylaganding, o'zingiz anglashni boshlaysiz. Yoki hozir shu menga shunaqa deb baqiradi degandim. Yoki menga pul bermaydi, meni anaqa chiqarib yuboradi, bir narsalar deb o'zim aytgandim-ku, unga shunaqa nom bergandim uchun shunaqa qilgan ekanda. Ha deb anglaysiz va bundan keyiniga o'zgartiring. Ya'ni shu negativni pozitiv o'y-xayollarga o'zgartirsangiz, sizni xafa qiladigan vaziyatlar qayta yaratilmaydi. Praktikani albatta bajaring va like sizdan kutaman, kommentariyda izoh kutaman. Har birlaringizni yaxshi ko'rib qoluvchi psixologingiz Gulhayo Nasimova.